Selamun aleyküm. Doğru yaşamsız. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bir sağol yok ki oradan bana müracaat kutuydum. Tağam özünü vasıf koyuyordu şu bahardan beri. İçige cinkir o gendi işte. Şundan keyin oktamız imam domlalarga bir hafta 10 gün uzağı yaxşı yuradı bana akılıp nima akılıp keyin yana vasvas bo'lib janjal qiladi o'zim olsam men nima qilaman arqon qidirib bir narsalar qilib yuradi keyin oxiri o'zini o'zi osib qo'ydi mana yaqinda bir 15 kun 20 kun bo'ldi uni qutqarib olishgan keyin bir narsa qilib banisaga olib kelib reanimatsiyada yotib chiqdi. Undan keyin yana 3-4 marta o'qitdik. Yaxshi yurdi, mana kechagunda yana boshlabdi. O'shanga nima qilish, qanday nima bo'lishdi? Boshqa otib qoldi. Shunga bir maslahat yo yordamingizni bersangiz deganman. Iltimos. Xo'p, o'zini o'zi osib qo'yish masalasi bu sog'lom aqli joyida odamning ishi emas. Bunga ruhiy holat bor, insondagi tushkunlik sabab ham bo'ladi. Allohga bo'lgan iymonni zaifligidan ham yuzaga kelishi mumkin. Qadarga bo'lgan iymonga to'laqonli ishonchi yo'q odamdan ham sodir bo'lishi mumkin. Yana ming bir ehtimol bilan fiziologik tomondan ham ba'zi bir moddalarni yetishmasligi bo'ladi. İnsanlı, yani ruhiyatını kotarıp duradigan insanlı özü fizyologiyası da mavcud vitaminler var. Mesela testosteron degan madde var. İnsanda bu yaxşı bolsa, o insan, yani yorqin, kelajakka umid, shunga o'xshagan narsalar bilan yaşaydı. Testosteron tushib ketsa, insanda şu madde yeterli bo'lmasa, onda tushkunlik kayfiyati bo'lishi mumkin. Bu fizyologik jihatini aytayapman. Ruhga ham ta'siri bo'ladi shuni. O'shaning uchun musulmon odam sog'lom turmush tarziga ham e'tibor berish kerak. Sog'lom turmush tarziga e'tibor berish kerak, yemoq ichmog'iga e'tibor berish kerak, halol rizqqa harakat qilish kerak. Tibbiy ma'noda yaxshi davolanish ham kerak. Lekin shu bilan birga e'tiqodini ham tarbiyalash kerak. O'zini o'zi osgan odam qiyomat kuniga qadar o'zini o'zi osishlik bilan azoblanadi. Jahannamga tushadi, jahannamda ham uning azobi o'zini o'zi o'ldirish bilan bo'ladi. Juda og'ir vaziyat. Endi janoza o'qiladimi yo'qmi deb shuning uchun ulamolar ixtilof qiladi. Hadislarda deyarli kofirga chiqariladi o'zini o'zi o'ldirganlarni. Deyarli. O'shaning uchun ulamolar janoza o'qiydimi yo'qmi deb ixtilof qilishgan. Bizni fuqaholar aytadi, o'qiydi, o'qiyveradi. Nimaga o'qiyveradi bilasizmi? U tirik qolganlarning ko'ngli uchun. O'lgan ketdi javobini beradi u. Lekin tirik qolgan odamlar ham ular ham jamiyatda yashash kerak. Ular o'lgan bilan birga o'lib ketmaydi-ki. Shuning uchun janoza o'qib qo'yilaveradi. Janoza siyosiy bir e'lam, siyosiy mitingga o'xshagan narsa u. Odamlar yig'iladi, duo qilishadi o'lganning haqqiga. Iymoni bo'lsa yordami bor duoni. Iymoni bo'lmasa uni foydasi yo'q. Tiriklarning ko'nglini olish xolos. Shuning uchun nima biz tavsiya qila olamiz? Bir yaxshi iymonli, e'tiqodli odamni suhbatiga olib borish kerak. Eng katta xatolardan bittasi shunaqa tushkunlikka tushib qolgan odamlarga ichiga jin kirib oldi deb domlaga olib borib o'qitish. Eng katta xatolardan bittasi shu. Nimaga? Chunki bilmaysizki, o'zini o'zi osishlikka qasd qilib qolgan odam tushkunlikdagi odam. Psixologik travmasi bor odam. Ruhiyati tushib ketgan odam. Bu ruhiyati tushib ketgan odamni yana borib turib seni ichingga jin kirib olgan desangiz, ketdi u. Unga yana tushkunlik bo'ladi. Uni nima deyish kerak? Uni ko'nglini ko'tarish kerak, unga iymonni, e'tiqodni, Allohni azamatini, oxiratni, holatini, jannat, do'zaxni, iymon, e'tiqodni o'rgatish kerak unga. Jin kirmaydi odamni ichiga. Jin kiradi deganlar apiristlar. Xalqni bu ko'zini ochish kerak. Jin kiradi deb pul olishyapti odamlar. Yo'q.
Demek hazırki aytganlarimga ko'ra, tog'ayizni bilgan tanigan adamlar yemoq ichmog'iga yaxshilab qarasin. Qon buzilgan bo'lishi ham mumkin. Qon buzilsa, qon quyulsa, insonning miyasida qon aylanishi pasayadi. Bu birinchi. Zuluk soldirsa yaxshi, qonini suyultirsin. Shunaqa vaziyatlarga ham qarasin, roza tutsin, shunga o'xshagan ishlarni qilsin. Keyin ruhiy tarbiyasini ham uni uyg'otish kerak. Ruhiy tarbiyasiga qarash kerak. E'tiqodini to'g'irlash kerak. O'zini osgan odam jahannamga ketadi. Nima bilan o'zini o'ldirsa, qiyomatgacha o'sha bilan o'zini o'ldirib jazolanadi. O'zini o'ldirgan odam ikki dunyoda xor bo'ladi, ikki dunyoda. Dunyosi zotan xor bo'lyapti o'zini o'zi. Alloh bergan omonatga xiyonat qilyapti. Keyin oxiratda ham uni javobi qattiq bo'ladi. Men senga omonat bergandim, nima uchun sen uni xiyonat qilding deb so'raydi Alloh taolo. Bu jasad, bu qalb, bu jon bizniki emas u. Hammasini egasi Alloh. Alloh rozi bo'ladigan joyga ishlatish kerak bo'lardi. Shoshilmasin, o'lim keladi, uzoq emas. Kullu atin qarib. Arablarda qoida bor. Har bitta keluvchi yaqin. Keladi, o'lim keladimi hammamizga? Albatta keladi. Bayramlarni o'ylang. Bayramga falon kun bor deymiz. Kun o'tib, sekin-sekin o'tib, birdan kelib qoladi o'sha bayram. Mana juma yana aylanib, yana juma kelib qoldik. Keladi, o'lim keladi. Shoshilmasin. Dunyodan hali muhlat kelmasdan o'zini o'ldirib o'tishdan ko'ra iymonini salomat ushlab o'limga tayyor turish kerak. Marhaba o'lim deb turish kerak, iymonini saqlab. Buni tushuntirish kerak u tog'ayizga. Alloh taolo insob bersin. Keyin o'sha imomlarimiz ham siyosiy ma'noda qattiqroq bir siyosat qilish kerak. O'zini o'ldirgan odamga mashhur olimlar, ulamolar, imomlar janoza o'qimasin. Oddiy bir odamni o'tkazib o'qitib olishsin. Odamlar ko'rsin. O'zini o'ldirgan odamga nisbatan yaxshi muomala bo'lmasligini. Salomat bo'ling. Rahmat. Alloh o'zi mushkulingizni oson qilsin.